Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz ota-onalar va mana shu universitetni muhtasham koshonasini to'ldirib o'tirgan hurmatli talabalar, o'g'il-qizlar, barchangizga assalomu alaykum. Muzaffar Tursunovni qarsaklar bilan taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, qadrdon, qadrdon aka-ukalarimiz, opalarimiz, singillarimiz, otalarimiz va onalarimiz. Mana bugun kichkina bir xayriya qilib bir konsert bergan ekanmiz. Tashrif aylagan barcha mana Selxoz Agrar universitetining ajoyib bir talabalari, go'zal qizlari, Olpomishda yigitlari va aka-ukalarimiz. Konsertimizga kelganingiz uchun xush kayfiyat tilaymiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Rahmat. Asrab,
Sardor Tursunovga qarsaklaringizni marhamat. Kutib olinglar, Shurdanak guruhi a'zosi, qiziqchi Erkin Jo'lliyev. Marhamat Erkin aka. Assalomu alaykum, aziz ustozlar, hurmatli talabalar, yigitlar, qizlar. Sizlar bilan mana shunday ajoyib kunda didora g'animat ko'rishib turganligimizdan juda ham xursandmiz. Xudo xolasa bugun o'zini bir ajoyib ijodi bilan muxlislar qalbidan sekinlik bilan joy olib kelayotgan ajoyib bir xolis do'stimiz muxlislarning qalbidan o'zini chiroyli qo'shig'i ijodi bilan joy olib kelayotgan xonanda do'stimiz Muzaffarjon Tursunovni ajoyib ijodiy kechasiga yig'ilib turibmiz. Muzaffarga kelgusidagi ishlariga ulkan zafarlar, omadlar, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Xudo xolasa O'zbekistonimizning eng oldi san'atkori bo'lsin. Nasib qilsa kelgusida Istiqlol san'at saroyida ham konsert berganda siz muxlislar bilan o'sha yerda ham didori g'animat ko'rishlikni yaratgan hammamizga nasib ro'z aylasin. Sağ bo'linglar, boringlarga shukr. Mendan ko'pchilik so'raydi, qiziqarli gaplarni qayerdan olasizlar? Hayotdan olish kerak. Odamlar orasida olsangiz yana ham qiziq bo'ladi, tabiiy chiqadi. To'g'rimi, onajon? Anu kuni yaqinda ijodiy safar bilan Navoiyda bo'ldik. Yo'l-yo'lakka kelyapmiz. Navoiydan bormi muxlislar? Navoiy viloyati bo'ylab ijodiy safarda bo'ldik. Vay, ajoyib muxlislar bor ekan. Bir olam quvonchga to'ldim, xursand bo'ldim. Bir qiz yugurib ketdi. Aka dedi. Sizni tanidim dedi. Siz Shurdanakdan chiqasiz dedi. Ha, rahmat, senga rahmat. Siz bilan bir rasmga tushsak bo'ladimi dedi. Aytdim, bo'ladi, keling tushamiz desam. Mening telefonim yo'q, sizning telefoningizga tushsak bo'ladimi dedi. Mayli, tushamiz, keling dedim. Ikkalamiz birgalikda rasmga tushdik. Rahmat deb ketib qoldi. Telefon meniki. Ajoyib muxlislar bor. Yo'lda kelyapmiz, Jizzaxda to'xtadik. Baxmal olmalarini olib ketay deb shunday. Jizzaxda ko'pchilik ekan, ha? Shunda to'xtadik. Shinimandan inson ekan. Shuni ko'rib qolib, "Yo'" dedi. "Ukamas, sizni tanidim" dedi. Televizorga ko'p chiqmas. "Ha, rahmat, rahmat aka. Bu olma sotiladimi?" desam, "Ha, sotamiz" dedi. Nima bo'lyapti desam, el xalqqa 5 mingdan bo'lyapti, mayli sizga 6 mingdan beraman deydi. Nima 6 mingdan berasiz desam, men sizning muxlisingizman. Men shu olmani sizga sotadigan bo'lsam, uydagilarga borib maqtanaman. 5 minglik olmani Shurdanakka 6 mingga sotdim deb maqtanaman deydi. Ha, bo'lmasa bir 5 kilo tortang dedim. 5 kilo olmani tarasiga torttirib, kilosini 4 ming so'mdan onajon hisoblab, ana uni qo'liga pulni berdim. Pulni sanab turib qovog'i osilib ketdi. Menga qarab nima dedi? "U bu gap-ku, gap-ku" dedi. Men ham uyga borib kelinizga maqtanaman dedim. Shunday bir ashaddiy muxlisim bor ekan, el xalqqa sotilayotgan 5 minglik olmani menga 4 mingdan beribordi deb maqtanaman. Desam nima dedi? "Bu bo'lsa bu el qatori bo'laversin" dedi. Bayram bayramday bo'lsin. Agar qarsak chalishga qiynalsangiz oldindan aytib qo'yavering. Biz o'zimiz qarsak yozib kelganmiz. Mana shu o'rtada qo'yaveramiz. Hozir zamon shunaqa bo'lib qoldi. O'zingni tayyorgarligingni o'zing ko'rib yurmasang bo'lmaydi. Haqiqatan ham mana shu qarsakni men bekorga choldirmayman. Haqiqiy muxlis bilan soxta muxlisni men qarsakdan bilib olaman. Nimaga deng? Qarsak so'rayman, ko'proq ayollarga e'tibor beraman. Qarsak so'rasangiz, ba'zi birovlarni ensasi qotadi. Yoqtirmaydi mana shunaqa. Qo'lini ichida mana shunaqa qilib qo'yadi. Senga shu ham yetadi degandek qilib qo'yadi. Qarsak yurakdan bo'lsa, xizmat ham yurakdan bo'ladi-da. Rahmat. Rahmat, boringlarga shukr. Televizorga ko'p chiqqanimga sinfdoshlarim bu ko'p kitob o'qigan, ko'p narsani biladi, ko'p narsaga aqli yetadi deb o'ylaydi shekilli. Yaqinda yig'ilib qolgan ekanmiz, mendan tushdi ta'birini so'rayapti. Men qayerdan bilaman? Endi men bilmayman deb ayta olmayman-ku, onajon uyat bo'ladi. Bir sinfdoshim nima deyapti? "Og'ayni" dedi. "Anchadan beri tushimga bo'ri kirib dedi, meni quvlayib dedi. Tunni qo'rqaman dedi, qochaman dedi. Har kecha kirib dedi. Men nima qilay dedi. Men aytdim, miltiq olib yotdi dedim.
Yana bittasi aytadi, ko'chani bezorlari meni har kecha tutib olib uradi. Ulg'anib ketib qarasam, labimga uchib qochib ketgan bo'ladi. Men nima qilay dedim. Aka-ukalaringni yoningga olib dedim. Yana bittasi aytadi, 3-4 kundan beri tushimga ilon kiradi, bu nima bo'ladi dedi. Qaynonang sizlardagi mehmon bo'lib keladi. Tush ko'rsak ham xayrli tushlar ko'raylik, yaxshi tushlar ko'raylik. Meditsina oliygohida professor Domla bir talabani imtihon qilyapti demishdi. Mendeleyev davriy jadvalini kim tuzgandisa haligi talaba? Domla sizga kim nima degan bilmayman, omon deb tuzganim yo'q debdi. Domla yo'q. Siz bu bilim bilan qanaqa qilib ertaga doktor bo'lasiz? Domla sizga kim aytdi meni doktor bo'lyapman? Men doktor bo'lmoqchi emasman. A kim bo'lmoqchisiz? Bir rayonimizga borib glavvrach bo'lmoqchiman dedi. Yo'q. Buni sizga kim aytdi desa, dadam aytiladi. Dadangiz nima ish qilyapti desa, kolxozning raisi dedi. A, sizni dadangiz deganda, yaqinda chaqirib olib bizni rektorda bezovta qildi. Rektor chaqirib meni bezovta qildi. Mayli shu dadangizni hurmati, rektorga hurmati. Oson savol beraman adabiyot fanidan. Shu savolga javob bering, bahoingizni qo'yib, tinchini o'tkazib yuboring. Menga ham pensiyaga o'shaga qoldi, esaraman chiqib olay debdim. Xo'p, adabiyotdan o'ylab javob bering, shoshmang. Sevimli adibimiz Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini kim yozgan debdi. Bu xumlar o'ylab ham ko'rmabdi-da. Domlaga ko'zini baqiraytirib, "Qodirlar yozgan" debdi. 30 yil, 40 yil ishlab qo'ygan domlalarda asab qoladimi? Bola, senga oxirgi savol beraman geografiya fanida. Agar men shunga javob bera olmasang, pensiyaga chiqmasam chiqmay ketay debdi. O'zbekistonda ikkita katta daryo bor, shuni bilasanmi debdi. Haligi talabaga jon kirib qoldi. Domla, jang indamasa odamni bir oyog'a siqib tashladingiz-ku? Bu savolingizning javobini mana bola bog'chasi ham biladi-yu debdi. Domla ham xursand bo'ldi. Shukr, xayriyat-a. Shularni otini ayt, nomini ayt. Qashqadaryo bilan Surxondaryodirmish. Bunaqasi xudo saqlasin. Albatta hozirgi talabalarimiz juda ham ilmli, zukko, kerak bo'lsa nafaqat ilm fanda, kerak bo'lsa sportda o'zini ko'rsatyapti, to'g'rimi? Mana sport bo'yicha 2016-yil Braziliya poytaxti Rio de Janeiroda Olimpiada o'yinlari bo'ldi, hammamiz ko'rdik. Shaxsan men ko'zimdan yosh keldi. Nimaga? Quvonch yoshlari. Bunaqa yutuq, muvaffaqiyat tarixda bo'lmagan. Tosh ko'tarish bo'yicha Ruslan Nuriddinov Olimpiada rekordini o'rnatdi. Bokschilarimiz dunyoda birinchi o'rinda oldi. Kuba Amerikadan ilgari o'ta olmagan. Qoyil qolishdi. Hammasini ko'rdim. Qizlar ham borgan ekan, bizni qizlar umuman medal olmadi. Yugurish bo'yicha qop-qora Nega qizlar o'qitib qoldi? Men endi murabbiylarga maslahat bermoqchiman. Kelgusi Olimpiada Yaponiyada bo'lar ekan-ku. Qizlar emas. Qishloq joylarda sigir sog'adigan kelinlardan borish kerak-ku. Sigirni buzog'i bo'shalib ketsa, onajon qanaqa qilib qochadi, ko'rganmisiz? Odam bolasi uni quvib yetolmaydi. Mana shu kelinni quvib yetadi. Boyagi yechib tashlab, kunyani belgacha turib olib. Borib arqonadan bitta bossa buzog'a mashina qiladi. O'sha yerda gaplashib qo'yadi buzog'ini. Bachchaning kishilar shunaqa ham tez yurasan. U ham toshib qoldi. Desa buzog'im, yanga bir hazillashgim keldi dedi. O'sha yerdan buzog'ni ko'tarib olib kelib sigir tagiga tiqdi. Nima kerak bir hafta oylar yillar shug'ullantirib davlatning mablag'ini bekorga sarflab nima kerak bor? Ha? Shuna kelasiz, kelin. Ertaga olimpiada ketdik. Shuni ham borasiz. Faqat ana startda kiyimini ham almashtirish shart emas. Ko'ylak lozim ham bo'laveradi. Taqillatib startlar o'sha yerda faqat eslatib qo'y, bo'lmasa yugurmay. Shuni start bo'lib kelib buzoq ketdi de. Hammasini tashlab o'tdi. Olimpiada rekordini o'rnatib yuboramiz. Mana imkoniyatlarimiz. Keyin boksda ham imkoniyatlarimiz bor ekan. Bokschilarimiz dunyoda birinchi o'rinda.
lekin qizlarimiz ham, kerak bo'lsa kelinlarimiz ham bizni o'shanaqa medallarni olishga imkoniyati bor ekan. Faqat ringga tushayotganda bularni qulog'iga pichirlab qo'yish kerak. Azgina jahlini chiqarib qo'yish kerak. Bo'lmasa bizni ayollar umuman janjal qilmaydi. Sekin kelasiz, turmushga chiqqan kelinlarni olish kerak deb aytdim. Qulog'iga pichirlab qo'yasiz. Kelin, mana shu yigit qizni ko'ryapsizmi? Shu sizni eringizga ko'z qisdidek bir ravotga o'rmaydi. Qachon chiqib ketishing? Ringga chiqib sochini bitirib turibdi. Sudiyani ham sochini bitirib turibdi. Haqiqatan ham bizni ayollarimizdek erini hurmat qiladigan, oilasiga vafodor, sadoqatli ayollar dunyoda yo'q. Shuning uchun ham oilada mustahkam bir eriga, oilasiga e'tiborli bo'lgan, mehr oqibatli ayollar bizni O'zbekistonda yashaydi. Rahmat. Men bekorga aytayotganim yo'q. Erkak kishini xarakteri bilan ayol kishini xarakterini orasida farq bor ekan, opajon. Erkaklarga aka yoshingiz nechida desiz, qancha berasan deydi. O'zi bir 45 da, 50 desiz, ha, to'g'ri, to'g'ri deydi. Ayollar teskarisi. Opa, yoshingiz nechida desiz? Qancha berasiz deydi. O'zi 35 da. Qabul qilmasam deb 30 desammikin deb 27 da. 27 da. Shunaqa deb aytadi. Xursand bo'ladi. Ayollar qancha yoshini yosh aytsangiz shuncha xursand bo'ladi. Nimaga? Yosharib yurishni yaxshi biladi. To'g'rimi? Haqiqatan ham men bir xursandchilikni aytib qo'yaman. Mana shu yerda barcha qizlarimiz, opa-singillar xursand bo'linglar. Oxirgi 20 yillikda erkaklarga nisbatan ayollar ko'proq yashayapti ekan. Buni sababi bor ekan. Sababi ayollarimiz har xil agar turg'uy atib o'qalarida surishadi-ku. Bu zaharli ximiya bu. Biz erkaklar ana shuni qizlar ekanmiz. Bu birni qisqartirar ekan. Ammo zahar bo'lgan bilan ayollarni o'ziga mutlaqo ta'sir qilmas ekan. Uyga keldim, onajon. Kelsam keldingiz, toshoynani oldida bo'yarib turgan ekan. Voy, men ahmoq bo'lib yumurni kitoblardan qidirib yuribman. Yumur uyimda ekan. Uzoqdan qarab turdim, meni payqagani yo'q. Bu qoshni bo'yagan paytda ishoning og'zi ochilib ketdi. Kibrida o'tgan paytda tilishib ketib qoldi. Qoshlar kibr idorasida nima bor tushunmayman. Keyin men yuziga so'kadi bilmaydi, men ko'p tushunmayman. Nima? Kibrami? Anov kuni bir joyga tadbirga bayramga aytgan ekan, boruvdim, ey ishoning, bir juvon zamonaviy bo'laman deb tamom o'zini xarob qildida. Sochini bir xil rangga bo'yamagan, ikki xil rangga bo'yagan, bir tomoni qizil, bir tomoni sariq. Kudrani chaqib, so'tavuribdi, so'tavuribdi, rangi nurdadan oqarib ketgan. Buni kechqurun borganda yotayotganda yuvib ham tashlamagan. Bu ulgurab qalinlashib, qalinlashib ana mavzu tagi chol bo'lib ketgan bu. Ko'rganlar bor ekan, ha? O'shanaqa bo'lib ketdi-da. O'lsin, bir yubkani yopishtirib kiyibdi endi. Chablovni balandligini ko'rsangiz. Balandligini xuddi tuyaga minib ketibdi-da. Yo'lagan toradan men ham shuni orqasidan tushib qolibman. O'zi ham yurmaydi, meni ham o'tkazib yubormaydi. Yurishni ko'rsangiz, chamolini iziga o'xshaymiz. Sirkitni botadi, nima bilay? Dedi. Ha, yuzidagi cholma tushib qoldi bu. O'zi ham hayron. O'zini maskasini o'zi tanimayapti. Bu shartmidi, shu ortiqcha bo'yapti. Har bir narsani me'yorida bo'lgani yaxshi-da. Qarab turdim endi kelingizga, onajon, oxirigacha ko'ray nima qilar ekan deb. Lakka sutadigi nima edi? Ha, mana, voy, o'shanga qoyib qoldim. Eng qizil choy olish ekan. Bunda olib keldim panadan. Kepasiga mana shu bitta kiyib kizib, o'shani hamma yoqqa bo'yab chiqdim. Beshidan beri panada olib bering demang. Shu 70 minib ketganlar bu. Mana ayollarimizni tejamkorligi.
Nega sirva taqishini ko'rib, qo'y, kulgini o'zimni to'xtata olmadim. Sirva tabayapti, butun bashar ishga kelib. O'shachi ayollarning yuziga ajin tushmasak. Albatta hazil qilyapmiz, havas hazil. Lobar opa-singillarimiz, qorajonlarimiz umri uzoq bo'lsin. Men Xudo xolasa hammangizga yuragimdan bitta tilak qilaman, niyat qilaman, maylimi? Xudo xolasa hech biringiz bundan buyog'iga hech qachon kasal bo'lmang. Sizlarning dindiroq qarsanglar bilan xushovoz xonanda Muzaffar Tursunovni badiiy maydonchamizga chorlab qolamiz. Marhamat. Yapsamız. Tamam.
etamiz qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Mahramat. Yuragida o'zi borlar bo'lsa mahramat. Bemalol raqs qilishlaringiz mumkin. Har sayna bilan. Yuragida yigit qizlarimizni davramizda chorlaymiz. Har yigitda bo'shashmasdan. Har seyda sevmaganga suykanib avora bo'lib yurmanglar, ishqingizda kuymasa devona bo'lib yurmanglar. Sevmaganga suykanib avora bo'lib yurmanglar, ishqingizda kuymasa devona bo'lib yurmanglar. Yorimsiz deb suymasa, borimsiz deb kuymasa, ishsiz yonmas yurakka parvona bo'lib yurmanglar. Yorimsiz deb suymasa, borimsiz deb kuymasa, ishsiz yonmas yurakka parvona bo'lib yurmanglar.
kuymasa, kuydursa yu kuymasa, özligini bilmasa, dil para bulup yurmayla. Kuydursa yu suymasa, kuydursa yu kuymasa, özligini bilmasa, dil para bulup yurmayla. Suymaganga suykanib, avara bulup yurmayla. Ishqingizda kuymasa, divona bulup yurmayla. Suymaganga suykanib, avara bulup yurmayla. Ishqingizda kuymasa, divona bulup yurmayla. Muhabbatan kuydursa, bigona bo'lib yurmanglar. Muhabbatan kuydursa, bigona bo'lib yurmanglar. Suymaganga suykanib, avora bo'lib yurmanglar. Ishqingizda kuymasa, divona bo'lib yurmanglar. Suymaganga suykanib, avora bo'lib yurmanglar. Ishqingizda kuymasa, divona bo'lib yurmanglar. Yorimsiz deb suymasa, borimsiz deb kuymasa, ishqsiz yonmas yurakka, parvona bo'lib yurmanglar. Yorimsiz deb suymasa, borimsiz deb kuymasa, ishqsiz yonmas yurakka, parvona bo'lib yurmanglar. Charchab qolmadinglarmi? Bitta guldiraz qarsanglar bo'lsin. Ha, e'tiborlaringiz uchun. Azizlar, har birimizni dunyoga keltirgan mehri daryo qalbi pok onalarimiz bo'ladi. Shu mehri daryo onam uchun bitta menga mehri bir jahonginam, tilaklari oppoq tonginam, aziz umrim baxshida qilgan onajonim, onajonginam. Hammonisim mehribonginam degan bir chiroyli bir qo'shiq qilganman. Sizlarga ijozatlaringiz bilan mehri daryo qalbi pok onamni mana shu sahnaga taklif qilmoqchiman. Albatta sizlarni bitta guldiroz qarsaklaringiz edi. Onajon keling. Qo'llaringizni ko'tar, marhamat keling. Keling, keling. Keling ona. Qizlaringiz opa. To'y bo'lganingizda marhamat opajon, bu tomondan keling. Azizlar, bitta chiroyli qarsaklar bo'lsin mana shu onamga. Mana shu chiroyli dargohlarga chiqishimga onamni hissasi juda katta. Ko'rdingizmi? O'g'lingizga shunday qarsak chalinmadi. Sizga bunda shunday chiroyli qarsak bo'ldi. Bu onalarning e'tiboridan, onalarning buyukligidan, onalarning suyukligidan doimo bag'ringiz butun bo'lsin onajon. Bu yigit katta yigit, beshikka sig'maydi. Buni beshikka beladingiz, uyalmadingiz. Alla aytdingiz, uyalmadingiz. Endi bu o'g'lingiz shunday ajoyib sahnada ro'za Ramazon kunida xayriya konserti berib turibdi. Chiqishga qanday uyalaman dedingiz ona? Onalar, mana shunday qiymani ko'rishi bilan ona bo'ladi. Onajonlar omon bo'lsin. Barcha onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lsin. Mana shu yerda qarsak chalib turgan yigitlarning, qizlarning uyida onalari bolam o'qishda turibdi deb niyat qilib, o'g'lim yaxshi yigit bo'ladi, yaxshi qiz bo'ladi, o'qishga kelib, uyiga, qishlog'iga, mahallasiga, shahriga bir kerakli kadr bo'ladi deb niyat qilib turibdi. Iloyim barcha onalarning orzulari, niyatlari amalga oshsin. Onajon, siz ham umringiz uzoqsin. O'g'lingiz buyuk san'atkor bo'lganda ham mana shunday chiqishga men uyalaman, xijolat bo'laman deb 100 yoshlaringizda ham kelib yuring. Muzaffar Tursunov O'zbekiston xalq artisti bo'lganda ham mana shunday chiroyli kelib yuring. Onajon, o'g'lingizni tabriklab qo'ying. Onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha bizni baxtimizga, farzandlaringizni baxtiga hamisha omon bo'ling, sog' bo'linglar. Meni bitta ukam bor, Akbarjon Tursunov. Bitta qarsak bo'lsin. Qissasi juda katta ukamni. Umringiz uzoq bo'lsin onajon. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad. Sen yolg'iz rasulsan butun olamga.
kimga ko'p yaxshilik qilay o'zing ayt, ota-onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi, tingla birodar, so'zimni uch bora quloqqa ilgil, imkon topa olsang dunyoda avval, agar avvalo onangga yaxshilik qilgil. Bu hikmat sharhini o'yladim uzoq, chindan ona erur qiblai olam, barchamiz ham padarmiz biroq, onadan tug'ilgan payg'ambarlar ham, mana shunday yigitlar ham onadan tug'iladi. Onajonlarimning umri uzoq bo'lsin, otalari bor bo'lsin. Barcha onalaringa mana shu qarsaklaringiz. Hozirga aytiladigan qo'shig'im albatta onajonimga atalgan, onalarimizga atalgan qo'shig'imizni mahrabat onajonginamga atalganman. Mahrabat qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Qarsaklaringiz bilan albatta mehri bir jahon ginam tilaklari oppoq tong ginam aziz umrin baxshida qilgan ona jonim ona jon ginam ammunisi mehribon ginam aziz umrin baxshida qilgan ona jonim ona jon ginam ammunisi mehribon ginam onajonim onajonginam ammunisim mehriboginam onajonim onajonginam ammunisim mehriboginam bizlarga huzur boringizga ming bora shukr ona jonim ona jonginam ammunisim mehribonginam boringizga ming bora shukr ey ona jonim ona jonginam ammunisim mehribonginam ona jonim ona jonginam ammunisim mehriboginam ona jonim ona jonginam ammunisim mehriboginam ammunisim mehriboginam shoir o'g'il so'zini ko'ring mehr to'la ko'zini ko'ring yuz yoshlarning yuzini ko'ring onajonim onajonginam ammunisim mehriboginam onajonim onajonginam ammunisim mehriboginam onajonim onajonginam ammunisim mehriboginam ammunisim mehriboginam onajonim mehriboginam azizlar rahmat har bir san'atkor tug'ilibdiki o'zini tug'ilgan joyi haqida bir qo'shiq aytmasa, repertuariga qo'shmasa, albatta bo'lmaydi degandek. Bir Qashqadaryo degan bir qo'shiq qilganman. Bu qo'shiqni eshitganlar bor ekan, menimcha. Piri badavlat palvonlari makoni, Timurlar lol aylagan dunyoni. Hazrat Xizr qadamidan bunyod yurt, pok niyatli o'z yo'li bor obod yurt. Yorug' manzil tomon borar karvoni tarifini tinglang Qashqadaryoni marhamat Qashqadaryo qo'shig'imiz bilan yuragida o'tib borlar davramiz hozir. Pir badavlat
palvonlar makanı Timurlar'ı lal eylegen dünyanı Hazret Hızır kademeden bunyat yür Takliyatlı göz yolu var abat yür Yarım manzil aman varar kervanı Tarifin tinlege Kaşkadar yanı Kaşkadar yanı Alal mihnat bilen kaynar kazanı
yoqtursin kelinlar o'zlarini kelinlar qaynonaga yoqtursin o'zlarini yoqtursin o yoqtursin kelinlar o'zlarini kelinlar qaynonaga yoqtursin o'zlarini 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 qo'yapsizlarmi talabalar qani yuragida o'tib borlarmi istamasa bu yurak sevarmidi yo hajringda o'rtanib kuyarmidi hech bo'lmasa go'zalim sungul uchun qalinni bir so'rasang bo'larmidi istamasa bu yurak sevarmidi Ya hacringde urtanıp küyer mıdın? Hiç bulmasa güzelim süngül için Halımlı bir sura sen buler mıdın? Zerik qolmayapsizlarmi aziz talabalar? Rahmat. Muzaffar Tursunovga qarsaklaringizni ayamaysizlar. Rahmat. Alloh omin. Bismillahir rahmanir rahim. Muzaffar o'g'limning martabalari baland bo'lsin. Xalqning xizmati. Hamisha shunday qilib mana sahnalarda chiqib Hazratlarda berib Allohning o'z panohida o'zi asrab hamisha shunday xalq xizmatida bo'lsin. Kelajakda mana istiqlolda Turkiston saroylarida, saroylarda katta-katta yillarda shunday bayramlarda o'tkazib, bitta konsertlar bersin o'g'lim. Hamisha sog'-salomat bo'lsin. Alloh martabalar ulug' bo'lsin. Hazratlar yaxshi turibdi. Ishingiz dori-darmonga tushmasin, dorilar reklamasini yomon ko'raman. Kimdir g'alati reklamalarni chiqaradi, asablarim buziladi. Ana bittasi bor, avtobusda ishlayotgan deb qorni ishitib qoladi. Nima edi? Nesmi mezam?
Yani maktabı bizkiler hem kendilerde karında bulsa da şifadır o eskomizam dedi. Bir avtobüs tıkılınç olan kederken buladı. Erkek ayol araylaş, bir tasının karnına gaz yıkılıp damlıp gitti. Bir şehrine uçak dumala kopkaladı. Ama hicalat tıkılınç ayolları gelip ne gerek? Tamam şey gerek. Ayaca tıkılınç duydu. Havaya geçti. İlk var emine. Ulusun ahirge bette erkeğler hem şuna kopkaladıkan buldum. Sizin yanına yerim de sizinle ne olacaktı dedin anamamızı. Sokrasta uşa duvarı var eken ispodizam. Olatta anam odam gibi verir. Uşa odam da parasetin içmez eken de. Şu duvarını avtobüsden şu böyle yaptı var mı içse bulabiliyor doğru mu? Bu hareket çok çillikli oldu. Duvarını içi bulabiliyor. Bu duvarını içken de dendi kurmuşluk durmaz eken de. Bir pasta okuyorum. Ben de uzun şeyde ben bu kışlık durup olsa, eşik derezeleri bir olsa, bu tam takip ediyordu bu. Ne bir kurs edilmeydi? Kamera orka damanda şoför biçenlerin kuzu açıp ediyordu mesela. Kuzu açıp ediyordu. Karalaştırıp yemeği ula. Mesela da, yine bir yutal duvara vardı, bir nasıl mundur diyor. Doktor Muhammed çıralıkı çıkmalardı, tırçayıp. Doktor Muhammed, daimi hamrahın kızı be. Bu dediğinde ömrünün ahire geçip yötelip yürüdü geldi. Ağzından çıkıp yakın yapısı ilahiyim. Bir otakhanam yötel bulup, apteke davarhaneye kırıp yapıyordu. Ben bulam, yötel davarayacağım bu sabir bulam. Dediğinde apteke şunu uzayan yötele geldi. O da, doğru yolu yutalı vardı. O da bana yutalı vardı. Kıçası bile yutalı vardı, yutalı vardı bu kemiş bitti. Öyle laşını kımasayın bu meyli böyle. O da bir kalan kule. O da doğru da o da hangi bir vardı. O da hanım pişiyor, o da hanım hanım da vokur. Öyle böyle. Ben seni yutalı doğru verdi yapma. Kanımı doğru vereyim sana. Tabii yutalı doğru mesku bu. Bu içlik et kızadırken doğru bu bu. Yutalı gönlüme dahlı bu. Dahlı var o da, şunu içi öğren. Hana kadar dahlı var. Bunu içkenden ki yöter işe kurk astırmış. Şunu için hiç kim, hiç kaçak yöter bulmasın, kesen bulmasın. Otoban aptekeden çıkıp doktorda konasaya kırıp git. Doktor bulam. Ey doktor. Doktor. Ey ey ey, kes, kesinler, kesinler. O da hal. O yüz. Ne buldu ota? Bulam keşesim ile uyku yok, oyağım ağrıydı, kahşam ağrıydı, kambir okalaydı, komaydı. Şunu bir kürüp koy. Kürüp. O da, kürmey türmey deme, ben etken doğanı kılın yaşıp gidersin. Ne kılın bulam? Yüzge burasız. Ben ne var mı? Var, hadi ağa şükür. Ben hani ili bırak suyu podrin. Bir sizlerken sigırdı sütüle olası da haliki suyu araylaştırıp koşup, bir katta bendeki çubu alıp çömlesiz, yaşıp gidersin tıptı. Otokhanım sata otokhanakam bunu yapıp işanı kedi var. Bir katta dediğinde de kayıt kesip otokhan kursan. Doğduram ya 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 kesinler ya otokhan. Öyle yürüyüşler yaşıp kapıyor. Siz ben etken doğanı kıldınız mı? Bunu sen etken ne kıldık? Vennene tolumuz aşkı uzumuzu sigırdı sütleri yetmek kaldı. Ben o konu boşluğum mahallede yığıştırıp yapıp gelip kıldırdık. Bir hafta vennene çekirip alıp mezze kılıp çömüldüm dıptı. Doğru mu ya ota? Siz ne mahkum ediyiz? Ama az gene gene koşuydu oğlum. Siz bir vanna oğlukta oğlukta yaşarsınız ki. Bir korkusuz ota hanım etten, bir korkusuz. Sen böyle açınma ya. Bir giremem oğul bugün yok. Hem bir bereket olsun. Hemmesini katıp kılıp sattıdırmış. Her şeyler için rahmet. Azlar bir barızı kub yapıp koydum. Bugün icadi keçesi buluyorken hafız dostumuz Muzaffer Bek Tursunov'da ben az yine tarihi hakkında iki ağız yapıp bakıyorum. Bu kişinin Muzaffer Tursunov'da babaları Respublikamızda namı çıkan bakışı bugün. Azim şair de ben ateşke. Namı çıkan. Hazır cevap bakışı bugün de. Doğru giden cahiden tuhtaşı bugün. Erişim bakışının hayatından bir hangi halkımızın orasını keyif takip ediyen
hammamiz albatta eshitganmiz. Xullas bir kuni o'sha Azim shoirning baxshini Shahrisabz bizga to'yga chiqdi-da. To'yga chiqdi, bir rais, kolxozni rais to'y qilyapti ekan. Haligi haydovchisini jo'natibdi, o'sha paytda raislar Neva degan mashinada yurardi-ku, a? O'sha mashinada borib, haydovchi otilyapti, eshitgan, baxshi haqida eshitgan, lekin ammo o'zini ko'rmagan ekan-da bu haydovchi. Olib kelgan ekan to'yni shunaqa qizdirib, to'g'irib kelgan odamga hozir javoblik bilan haligi to'g'ir o'sha yerda kuldirib to'y zo'r o'tibdi. Endi aniq haydovchi baxshini olib qaytayapti-ku shu. Haydovchi xursand. Baxshi bobladingiz. Hammani hozir javoblik bilan bobladingiz. Menga ham birondasa to'qing, men ham bir xursand bo'lay debdi. Baxshi ham bo'lsa yonida o'tirgan do'mbirasini olibdi-da yonidagi haydovchiga ha, mayli bolam, mayli debdi. Minganing neva ekan. Ichganing piva ekan. Inaginang piva ekan. Uni Azim shoir sevar ekan debdi. Ha shu yerda haydovchi birdan mashinaga to'rimiz berib, o'sha alish qilib, o'rdan qodim bazagan zotni mashinadan baxshini yaqin kechasi yo'lga tushirib olib, iziga qaytib ketib o'rgan ekan. Ana o'sha hangoma keng tarqat ekan. Demoqchi bo'lganimiz, Muzaffar Tursunovdan tomirida baxshilar qoni oqyapti. Shuning uchun ham biz san'atda yurishini sababi bejiz emas. O'zini dasturda bir qator qo'shiqlari eng yaxshi folklor qo'shiqlarga, baxshiyona repertuarlarga boyligini sababi ham shunda. Hozir ana shu baxshiyona uslubda folklor yo'nalishida aytilgan ajoyib qo'shiqlari bilan xudo xolisa bugun sizni dilingizdan joy olib, ko'nglingizga, kayfiyatingizga kayfiyat bo'lishini niyatda hozir nazir bo'lib turibdi. Sizlardan dildroz qarsaklar bilan xushovoz xonanda Muzaffar Tursunovni badiiy maydonchamizga chorlab qolamiz. Marhamat. Bizning to'y kechamiz, sedrli ish tun kechamiz. Bugun bizning to'y kechamiz, sehrli ish tun kechamiz. Muhabbatning sirin yechib, chimildiqqa kirar kechamiz. Muhabbatning sirlarin yechib, chimildiqqa kirar kechamiz. Qancha kutdik ushbu kunni, sanab tunga ulab tunni. Kelyor o'ynaylik to tonggacha, eslab yuraylik ushbu kunni. Kelyor o'ynaylik to tonggacha, eslab yuraylik ushbu kunni. Bugun bizning to'y kechamiz, sehrli ish tun kechamiz. Salga yetdik mana, qancha ishqu maktub bitib, so'ng visolga yetdik mana. Ikkimizni tark etmasin baxt, dildan uchib ketmasin axt. Yomonlardan ko'rmaylik dard, xudo bersin farzandu baxt. Yomonlardan maylik dard, xudo bersin farzandu baxt. Bugun bizning to'y kechamiz, sehrli ish
tun kechamiz muhabbatning sirin yechib chimildiqqa kirar kechamiz qancha kutdik ushbu kunni sanab tuniga ulab tunni kelyor o'ynaylik to tonggacha eslab yuraylik ushbu kunni kelyor o'ynaylik to tonggacha eslab yuraylik ushbu kunni bugun bizning to'y kechamiz sehrli ish tun kechamiz bugun bizning to'y kechamiz sehrli ish tun kechamiz qo'shiqlarimiz sizlar uchun
e'tiborlaringiz uchun. Katta rahmat, Muzaffar Tursunov, olqishlaringiz bilan. Hurmatli talabalar, konsertimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Lekin mana shu konsert oxirida mana shu yerda o'tirgan talabalarga ikkita savol beramiz va to'g'ri javob, ikkita to'g'ri javobga ikkita sovg'amiz bor. Bu sovg'a Bekajon gazetasidan va ichida O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning kitoblari ham bor. Birinchi savolimiz xonanda bugun mana shu yerda konsert o'tkazgan Muzaffar Tursunovga tegishli. Kim e'tibor berdi? Qiziqchi Erkin Jullev Muzaffar Tursunovning bobosini Baxshi bobo dedi. Uning ismi kim edi? Birinchi kim aytdi? Keling. Siz qayerdansiz? Yangiyo'ldan. Qarang, Yangiyo'l bo'lsa-da e'tiborli, baxshilarni yaxshi biladigan yigit, baxshilarni yaxshilar biladi deydi. Azizlik, sizga katta rahmat. Muzaffar Tursunovning doimiy mushtariy bo'ling. Bu Bekajon gazetasi va Tohir Malikdan sovg'a. Keyingi savolimiz gazetaga oid bo'ladi. Boya men ataylab gazetani qo'ydim. Bekajon gazetasi nechinchi yildan boshlab chop etilyapti? Kim 2002 dedi? 2 marta. 2 marta bera olmaymiz sovg'a. Keling, mana shu ko'k ko'ylakli yigitlarga keling. Rahmat sizga. Gazetamizni asosan ayollar o'qiydi, lekin agrar universitetda o'qisa ham erkaklar ham o'qiydi. Rahmat. Bu hazil emas, gazeta oilaviy gazeta, lekin ko'pchilik Bekajon ayollarni gazetasi deydi. Ro'zg'orda ayollar ro'zg'orni bo'yini, ayol nima desa o'sha gap bo'ladi. Hurmatli do'stlar, barchangizga katta rahmat. Guldiroz qarsaklar bilan yana Muzaffar Tursunovni davraga taklif qilamiz. Marhamat Muzaffar. Hurmatli ustozlar, talabalar, barchangizga tashrif uchun katta rahmat. Mana shunday yigitni, hofizni dunyoga keltirgan onajon sizga katta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana bir sirni ochaman. Yana bir sirni ochaman. Hofizni san'atkorning oilasi bo'lish juda qiyin. Chunki san'atkorlar kunduzi uxlab, kechasi ko'chada yuradi. Mana shunda kechasi ko'chada yuradigan san'atkorga chidab yashayotgan yangamizga ham qarsaklaringiz umringiz uzoq bo'lsin, baxtli bo'ling. Boya Rayxonim klipida yoshgina yigit Hofizga o'xshagan pildirab yurgan yigit mana shu yerda o'tiribdi. Bitta o'rnidan tursin, uxlab qolgan bo'lmasa. Yosh Hofizning kayfiyati yo'q, qorni och qolgan. Talabalarning ham qorni och qoldi, dars ham bo'layapti ekan. Hurmatli do'stlar, aziz ustozlar, qadrbaland talabalar, barchangizga kattakon rahmat. Kelgan tashrifingiz, har bosgan qadamingizga sano ajri savoblar bo'lsin. Ramazonda konsert tashkil qilgan mana shu Muzaffar Tursunovga Allohning ajri savoblari bo'lsin. Buyuk zur hofiz san'atkor bo'lsin. Barchangizga katta rahmat. Va so'nggi Rayxonim qo'shig'i bilan konsertimizni yakunlaymiz. Barchangizga katta rahmat. E'tiborlari uchun, qaddi-qomat vaqtlarini ayamasdan kelgan barcha talabalarimizga shu davramizda kamar bossab bel bog'lab turgan kursdoshlarimizga bitta guldiroz qarsaklar bo'lsin. Orqadan turib kuzatib turibdi, sizlar uchun rahmat. Oxirgi qo'shig'imiz Rayxonimiz bilan. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Like
Qancha yillar o'tsa ham sog'inaman atringni Nargiz gulim qusningni unutmas man ismingni Necha yillar o'tsa ham sog'inaman atringni Nargiz gulim qusningni unutmas man ismingni Nargiz gulim qusningni unutmas man ismingni Gulim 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 rangi gul rayhon Rahmat, e'tiborlaringiz uchun.